Assalomu alaykum, hurmatli Avlod media kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan perevod, ya'ni o'qishni ko'chirish tartibi bo'yicha batafsil ma'lumotlarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Avvalo, davlat oliy ta'lim muassasalari o'rtasida o'qishni ko'chirish faqat ikki holatda ruxsat etiladi. Birinchisi, agar talaba turmush qurgan bo'lsa va turmush o'rtog'i boshqa hududda yashasa, talaba o'sha hududdagi oliy ta'lim muassasasiga o'qishini ko'chirishni so'rashi mumkin. Ikkinchi holat esa, agar ota-onasi yoki turmush o'rtog'i davlat xizmatchisi bo'lib, ish yuzasidan boshqa viloyatga o'tkazilgan bo'lsa, bu holatda ham talabaning o'qishini ko'chirishga ruxsat beriladi. Boshqa holatlarda esa, ya'ni Toshkentdan Samarqandga yoki Samarqanddan Toshkentga o'qishni ko'chirishga ruxsat berilmaydi. Xorijdan o'qishni O'zbekistonga ko'chirmoqchi bo'lganlar esa test yoki ijodiy imtihon topshirishlari kerak bo'ladi. Yo'nalish mos yoki turdosh bo'lsa, o'tish balini to'plaganlar davlat oliy ta'lim muassasalariga ko'chiriladi. Agar testdan o'ta olmasa, super kontrakt orqali o'qishni davom ettirishlari mumkin. Ammo yo'nalish butunlay boshqacha bo'lsa, masalan, xorijda iqtisodda o'qib, bu yerda esa tibbiyotga ko'chirmoqchi bo'lsa, bunga mutlaqo ruxsat berilmaydi. Shuningdek, soxta hujjat topshirganlar aniqlansa, imtihon natijalari umuman bekor qilinadi va qonuniy choralar ko'riladi. O'zbekistondagi xorijiy yoki nodavlat oliy ta'lim muassasalaridan davlat oliy ta'lim muassasalariga ko'chirish tartibi ham xuddi xorijdagidek. Talaba test yoki ijodiy imtihon topshiradi. Yo'nalish mos bo'lsa, o'tish balini yig'a olsa, o'qishga ko'chiriladi. Agar bunday bo'lmasa, super kontrakt asosida o'qishni davom ettirishi mumkin bo'ladi. Bunga qo'shimcha tarzda esa, agar yo'nalish mos bo'lmasa ham, bir martalik super kontrakt to'lab o'qishni ko'chirishi mumkin bo'ladi. Davlat oliy ta'lim muassasasidan nodavlat oliy ta'lim muassasasiga yoki bir nodavlat oliy ta'lim muassasasidan boshqasiga o'qishni ko'chirish tartibi esa davlat tomonidan belgilanmaydi. Ya'ni har bir nodavlat oliy ta'lim muassasasi o'z qoidalariga asosan ko'chirish masalasini hal qiladi. Shu sababli bu holatda to'g'ridan-to'g'ri o'sha universitetning o'ziga murojaat qilish kerak. Qaysi ta'lim yo'nalishidan qaysi ta'lim yo'nalishiga o'qishni ko'chirish mumkinligini esa quyidagi rasm orqali bilib olishingiz mumkin. Agar siz bir davlat oliy ta'lim muassasasi ichida yo'nalish yoki fakultetni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, bu masalani universitetning o'zi ko'rib chiqadi. Bu holatda qandaydir saytlarga kirishingiz shart emas. Shunchaki rektor nomiga yozma ariza topshirasiz va bu ariza asosida masala ko'rib chiqiladi. Albatta, yo'nalish mos bo'lishi, asosli sabab ko'rsatilishi va o'rganish imkoniyati bo'lishi kerak. Ta'lim shakli yoki tilni o'zgartirish masalasi ham shu tartibda hal etiladi. Hozirgi tartibga ko'ra, siz sirtqi ta'lim shaklidan kunduzgiga yoki aksincha kunduzgi ta'lim shaklidan sirtqiga o'qishingizni ko'chira olasiz. Endi esa eng muhim savol, arizani qayerga topshiramiz? Agar siz bir davlat oliy ta'lim muassasasidan boshqa davlat oliy ta'lim muassasasiga ko'chirmoqchi bo'lsangiz, quyidagi sayt orqali xorijiy va nodavlat oliy ta'lim muassasalaridan davlat oliy ta'lim muassasalariga ko'chirish uchun esa ushbu sayt orqali amalga oshirishingiz mumkin. Agar o'sha oliy ta'lim muassasasi ichida yo'nalish yoki tilni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, rektor nomiga shunchaki ariza yozasiz. Hujjatlar ro'yxati ham oddiy: onlayn ariza, reyting daftarchasi yoki transkript va agar o'qishni tiklayotgan bo'lsangiz, akademik ma'lumotnoma kerak bo'ladi. Eslatib o'taman, o'qishni ko'chirish uchun arizalar odatda 15-iyuldan 5-avgustga qadar qabul qilinadi. Shu bilan perevod tartibi haqida eng muhim ma'lumotlarni sizga yetkazdik. Savollaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Videoni do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang. Shu va shu kabi ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun Avlod Media YouTube kanaliga obuna bo'ling va keyingi video nima haqida bo'lishi kerakligini izohlarda yozib qoldiring. Qishki perevod haqida batafsil ma'lumotlarni Telegram kanalimizdan olishingiz mumkin. Hammaga xayr, salomat bo'ling.